Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun sizlarga Changan Astar avtomobili haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Changan Astar avtomobilimizni haybatini, gabaritini ko'rib turibsizlar. Bu nech pul deb o'ylayotgan akalarimizga 15 ming, 14 ming emas, 13800 dollardan bizning avtomobil bizning avtosalonni xarid qilishinglar mumkin. Bu haqida endi qisqacha sizlarga ma'lumot berib o'taman. Avtomobilimizning umumiy uzunligi 470, bortining uzunligi keling ko'rsataylik. Bortini ko'rasizlar akalar, normalni katta buni bunga bu yerga narsalar taqab turib, qo'y bozor, mol bozorga ham hattoki chiqishinglar mumkin. Yukini necha tonna oladi? Yukni 2,5 tonnagacha bemalol o'zi ola oladi. Avtomobilimizni ko'ryapsizlar, rolslari juda ham yaxshi ishlangan, baquvvat ishlangan avtomobilimiz. Shinalari keladigan bo'lsa, avtomobilimizning shinalari 17175 ga 14lik L shinalar ekan, 99-97 naqalari ishlantirilgan ekan. Avtomobilimizni shinalar juda ham zo'r. Avtomobilimizning bortining uzunligi 3 metrni tashkil qiladi, eni esa 1,5 metrni tashkil etadi. Avtomobilimizning propan, metan, gaz qo'ysanglar bemalol bo'ladi. Bo'ladi. Avtomobilimizning yuk holatda benzin rasxodi 7.7 ta, shahar ichida esa 6.7 ta va katta yo'llarda 5-7 tagacha tushadi benzin holatida. Endi avtomobilimizning ichki qismiga qisqacha to'xtalib o'tamiz. Ketdik. Avtomobilimizning yili 2024-yilgi. Konditsioner, rollari, gidravlika, avtomobilimizning maksimal tezligi 180 km/s tashkil etadi. Bak sig'imi esa bak sig'imi 7. Bak sig'imi 50 litrni tashkil etadi. Avtomobilimizda kichkinagina monitor, konditsioner bor va orqada hattoki kameralar bilan jihozlangan. Avtomobilimizda bemalol mana ko'rishlar mumkin holatlari, rollari. Hozir bitta yaqib ko'rsatamiz, kalitini hozir olaylar. Kalitlari va kalitda o'zining qulflab qo'ygan narsasi bor, ochdi, ketdi. Bunaqasi hali bo'lmagan. Bunaqasi faqat bizda. Do'stlarni ko'ryapsizlar, ishlashini ko'ryapsizlar. Endi motorini bitta ochib, qiziqqanlar uchun ko'rsatamiz. Motor qismi. Motori buni oldi va tegida, buni o'zimiz Damaslarga, Labolarga o'sha motorlari tegida joylashgan bemalol hozir. Yana nima sotilganiga. Mana buni solaman. Va bismillohir rohmanir rohim. Motorni ko'rdingizlar? Motori 4 poshunli ekan. Akkumulyator eng zo'r akkumulyator bu yerda joylashgan ekan. Suv pu tep qolmaydi ekan. Supudan yaxshi himoyalangan ekan va ko'rdingizlar, o'zi motor ishlashini yaxshi holatda ishlayapti. 1,5 atmosferli motorga ega. Bunga propan yoki metan gaz qo'yib haydashinglar ham mumkin. Bemalol jihozlab ber olsanglar bo'lardi. Propan yoki metanni. Bizda endi hozirda shular muhim. Avtomobilimizga hattoki tepasidan bort qo'yib, yopib olib, mol bozor, qo'y bozor yoki gazlama, shunga o'xshagan narsalarni bu shahardan bu shaharga bemalol tarqatishlar mumkin. Avtomobilimizning uzunligi ancha uzun, bortining uzunligini aytib o'tdim, 3 metr u buyog'i 1,5 metrni tashkil etadi. Sidinalar juda yumshoq holda ishlanilgan. Avariyalar bu joyda, faralariniki bu joyda, ligrovkalar va bu yerda suv sepkichlari va monitorni ko'rib turibsizlar, radio, FM radio. Bunga endi YouTube o'rnatmaydigan, faqat ko'rishlar mumkin. Boshqa narsalar ham chiqib turadi va fleshka o'rnatib olib, dips-dips qilib keta olasizlar, zerikib qolmaysizlar. Mana konditsioner holatida issiq, sovuq va konditsionerlari ham bor. Qatorlik avtomobil konditsioner ham joylab qo'yibdi. Endi avtomobilimizda chiroqlarni bitta ko'rib qo'yaylik. Chiroqlar yonishini ko'ryapsizlar. Bu yerda va bu yerda ular ham yonadi. Qanday ayting?
O'chdimi? Bo'l. Bo'l, shu. Avtomobilimizning chiroqlarini ham ko'rdinglar, tumankalari ham yonadi. Avtomobilimizni xarid qilish uchun pastdagi raqamlarga va Everbright avtosalonlarga tashrif buyurishlar mumkin. Chiroyli narxlarda qilib beramiz. Kelinglar. Kredit boshqa narsalarga ham olib ketishlar mumkin.